Evin, sen hovli orqasida tramplin qurish uchun odam yolladingmi? Ha, lekin men emas, ziyofat tashkilotchisi. Ziyofatga tashkilotchi yolladingmi? Yo'q, u tashkilotchi yollagani yo'q. Xayriyat, men bo'lsam qayoqdagi? Tomoshalar tashkilotchisi menman, Margo. Hamma gapni aytib bo'ldi. Ana xolos. Deb, hammasi joyida. Biz o'zimiz shunchaki hech qanday jador sen o'zingni tasvirga olyapsan. Yo'q, qalaysizlar? Ha, mehmonlarni sal ko'paytirib yubormiz, ha? Uzr. Biz, Dave, bunga mening aloqam yo'q. Tug'ilgan kuning muborak, Dave. Redfu ham kelganmi? Ha, uni men taklif qildim. Redfu mashhur fu-posta guruhi a'zosi. Nima? Bo'ldi, men sizga rostini aytaman. Dave, bu yerda. Tug'ilgan kuning muborak, Dave. Biz mana bunday harakatlarni bilamiz. Siz bundan ko'proqiga munosibsiz. Siz prodyuserlik qilish uchun qo'shiq yozishni tashlab yubordingiz, yangi uy sotib oldingiz. Bularni biz uchun tilganingizni bilamiz. Sizni yaxshi ko'ramiz. Tabriklayman, Dave. Oh, Dave. Burunduqlar 4. Teodor uchun 40 ta pishloqli pitsa olib keldim. Qoyil! Pulini to'lavam. Reko, sen boshqa DJ-lardan o'tib keta olasanmi? Shu ham savol bo'ldimi? Hammasi changimda qolib ketadi. Titratvoraman. Osondan ham oson. Bu nimasi? Kechirasiz oppoq qiz, bu narsa yopildi. Simon tepadan sakramoqchi. Asabi chatolar qaramasin. Yana sakramoqchiman. Voy, o'g'il bolalaring. Men kim so'rdayman? Sizlar Elvin deysizlar. Kim so'rdayman? Kim so'rdayman? Kim so'rdayman? Elvin. Al Halika. Evet, tamam bo'ldik. Agar kerak bo'lib qolsak, qo'shni mamlakatda bo'lamiz. Tezroq qizlar ketdik. Hammangiz uyingizga joninglar, tomosha tugadi. Bo'pti, ketyapmiz. Buni tashlab ketu meniki. Shirlikni olib ketyapsizmi? Mayli, osh bo'lsin. Hammaga xayr. Hayron bo'lgandirsiz. Hayron bo'lganim yo'q. Bilasizlarmi nega? Chunki o'zim uchun bag'ishlangan shayton bazimni internetda ko'rib kelyapman. Qo'yil. Emas, kechirasiz. Men-ku ertaga kech ishlaman. Sizlar ham sal jiddiyroq bo'linglar-da. Sizlarga ortiqcha baho berib yuboribman. Juda haqorat qilmang. Biz mustaqil burunduqlarmiz. Men hayotimni yangitdan boshlamoqchiman. Tinch va xotirjam hayot. Sizlar har kuni kuylashinglar shart emas. Tushunarlimi? Biz kuylashni yoqtiramiz-ku. Men yo'q demayapman, lekin hozir emas. Boshqa bolalarga o'xshab, bolalarcha yashanglar deyapman. Biz oddiy bolalar emasmizda. Ha, biz mashhur qo'shiqchi burunduqlarmiz. Voy. Lekin o'zingizlarni yovvoyi hayvonchalar deb tutyapsizlar. Meni ruxsatimsiz hamma yonni buzuvordinglar. Endi ertaga golf o'ynashga ham bormaymizmi? Sizlarni jazolash kerak edi-yu. Lekin bizga imkoniyat bermoqchimisiz, shunaqami? Agar yanglishmasam, bu 158-inchi imkoniyat bo'ladi. Ko'proq vaqtimni sizlar bilan o'tkazishni xohlardim. Ashley'ning yangi albomi taqdimotiga borishni ham. Qo'yil, Miami'ga borarkanmiz. Teodor, tayyorgarlikni ko'r. Yo'q, xomtama bo'lmanglar. Miami'ga men boraman. Ikkitagina chipta olganman. Xafa bo'lish yo'q. Meni olib ketishingizni bilardim. Elvin. Meni tanlaganingiz rost-ku. Agar Teodorni yoki Simonni olib ketmoqchi bo'lsangiz, tag'in o'zingiz bilasiz. Ha, tushundim. Demak, biz kerak emasmiz. Shundaymi? Shamol shimoli-g'arbiy 35 daraja. Dumni ko'taramiz. 10 daraja pastga, yelkani ko'tarib, keyin tushiramiz. Yelka chaproqqa, o'ngroqqa. Dumni tepadan pastga. Lag'bonday cho'zding, Simon. Yaxshi. Hozir mana shu hozir. Shoshmasdan tez-tez bo'l. Ana muvozanatim buzildi. Endi qaytadan boshlayman. Avval qaytadan tug'ilasanmi? Ha, Simon. Bu musobaqa emas-ku, Simon. Ha,
men ham shuni aytaman-da, Dev, to'rtta do'st golf o'ynamoqda. To'rtovimizdan tashqari yana birovini ham golf o'ynashga taklif qilganman. U o'sha biz ming martalab eshitgan Samantami? Topding. Voy, da, to'lib qolaman. Ajoyib. Juda ajoyib. Uyalmang, Pyotr. Sizlarga maynavozchilik bo'lsa, biz hali jiddiy qarorga kelmadik. Tanishgach, fikringizni aytarsizlar. Uni yoqtirishingizga ishonchingiz komilmi o'zi? Menimcha, u sizlarga ham yoqib qoladi. Siz yaxshi ko'rgan odam bizni ham yuragimizdan urib qoladi. Voy, sal oshirib shekilli. Uzr. Lekin yomon fikr emas. U kepti. Ko'rinishim qalay? Umuman, haligi nima edi? Dabdala. Elvin, rostini aytmasang o'lib qolasan. Ko'rinishingiz chakki emas. Boshqa chollardan ancha yosh ko'rinasiz. Ko'nglimni ko'tarding, Teodor. Yaxshi, men nimada to'xtagandim? Yelka tepadda. Ha, buncha chaynalding, urib qo'ya qolsang-chi endi. Voy, o'qday uchishini qara. Ortimdan yuguringlar, og'aynilar. Tezroq. Jamila, chiqqach. Bola qalta. Bola qalta. Harakat qilyapman, bu. Yugurish shunchalik bo'ladi. To'g'ri olganimni ko'rdinglarmi? Buncha biladinglar. Ketyapmiz. O'zimga qoyilman. Hozir qo'rachaga tushadi. Qarab turinglar. Hozir. Hozir. Kechir. Kechirasiz-u, bu akamning topchasi. Yo'q, shu ya. Yo'q, bu meni topcham. Nima? G'aroyib zarba ham siznikimidi? Yo'q, zarba seniki, top meniki. Demak, ora ochiq bo'ldi. Ey, agar bittamizga qo'l ko'tarsang, demak, hammamizga qo'l ko'taribsan. Ha. Voy, meni qo'rqitmanglar. Voy dod. Voy. Ey, o'zingni bos. Agar bosmasam-chi, nima qilaman? Nima qilishimni qaytganimdan keyin aytaman. Miles, seni navbating. Hozir. Bo'pti, menga kopto kerak emas. To'g'ri-da, seni urib nima foyda topardik? Shunaqa. O, Dave, xayriyat. Qalaysizlar? Hammaga salomlar, bu Samantha.